Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtarami jamoat muslimin, hurmatli qadrdon baliqchilar, biz mana yangi joyga keldik. Sizlarni mana tanishtiraman yangi joylar bilan. 16 apreldan zapret deyilyapti. Shuning uchun biz tez kelyapmiz. Xudo xolasa 16 aprelgacha bir kelib baliq tutib olaylik. Undan keyin bir 40 kun dam ekan. Yani ko'pchilik savol beryapti, akasizlar baliq tutasizlarmi deb. Endi 3-4 safardan beri haqiqatda biz omadimiz kelmayapti. Rizq Razzoqdan, Allohdan. Rizq berguvchi Razzoq bizni qo'limizda emas. Shuning uchun biz baliq chiqmasa ham sabr qilamiz. Chiqsa Allohga shukr deb ketilaveradi. Chiqmasa ham shukr deyiladi. Alhamdulillahi robbil alamin. Shuning uchun mana endi o'zinglar ham baliqchilar biladi, har kelganda baliq chiqavermaydi. Buni o'z bir ma'lum sabablari bor. Mana keldik, harakat qilyapmiz, sababini qilamiz. Rizq berguvchi Alloh, rizq bersa tutamiz, tutmasa ketilaveradi. Bu yerda hech xafagarchilik yo'q. Agar biz baliq tutsa, albatta syomka qilib sizlarga tashlaymiz, xudo xolasa. Qadrdon baliqchilar, zapret haqida yana bir bilganlarimni aytib o'taman. Zapret bizda 16 apreldan 31 maygadir. Qoraqalpoq Xorazmda 26 apreldan 10 iyungadir. Chunki yoqda issiqroq havo kechroq esiydi 10 kunga, shuning uchun shuni hisobga olinib shunaqa qilingan. Xullas 40 kun sabr qilishimiz kerak. Mana zapretga ham 3-4 kun qolyapti. Shuning uchun biz tez kelyapmiz. Keyin biz ham 1 oy 40 kun uyda ishlarni qilamiz, xudo xolasa. Mana bu yangi joylar tanishtirdim. Mana gez qurilyapti. Bellarda bilganlar biladi. Xudo xolasa syomka qilib boramiz. Baliq chiqsa обязательно ko'rsatamiz. Rizq berguvchi Razzoq, sababini qilamiz, kutamiz, sabr qilamiz. Baliq chiqsa ham, chiqmasa ham alhamdulillah, Allohga shukr deyiladi. Bekor turmay bir tanishtirib qo'yasizlar-da, atrofdagilar bilan. No'ta yaxshi joylar ber. Tepada o qanaqadir gez qurilyapti. Endi tez qarab turmasangiz, yerda hasha yoqadi ko'proq. Hasha ilashib qolsa bo'lmaydi-da. Mana o'rtoqlar, bitta qalmoq, bitta kuruchok. Ko'pchilik aytayapti, ikkita kuruchok qo'yibsiz deb. Bunaqa yemga o'zi 4 ta kuruchok qo'yiladi Rossiyada. Kamida 2 ta qo'yiladi. Biz mana bitta qo'yganmiz. Buni yomon tomoni yo'q. Yani ko'pchilik 2 ta qo'yibsiz, 3 ta qo'yibsiz degan gaplar bo'ldi endi. Mana bitta yemga bitta kuruchok qo'yiladi. Tavakkaltu alalloh. Ya Robbim Alloh. Ona zo'r joyga tushdi. Mana shu nari betga o'tib ketay dedi ona. Chuqur joyga tushdi, xudo xolasa. İnşallah ko'ramiz. Tavakkaltu alalloh, la havla va la quvvata illa billah. Robbim Alloh. O juda yaxshi joyga tushdi mana. Ko'rdinglar, uzoqqa tushdi. Dim joyga tushdi. Endi bu oqizib ketmasa agar suv, ana. Juda yaxshi joyga tushdi, ko'ramiz. Asherlar chiqdi. Ertaman sahar chiqamiz, choy ichmay chiqamiz, mana qalmalarni solib qo'yib. O'zinglar bilasizlar, jin nonushta qilib olyapmiz. Kelinglar nonushta qilganim. Sizlar mehmon qiling desam endi iloji yo'q. Salomat bo'linglar. Baxtimizga omon bo'linglar. Tavakkaltu alalloh. Ya Robbim Alloh. Yaxshi joyga tushdi, dim joyga endi. Endi hashay ko'p endi tozalab turish kerak, sabr qilish kerak. O'zi baliqchi degani, sabrli odam degani. Sabr qilinadi, boshqa iloji yo'q.
Ko'rak qulluq olsun deb qo'ydik. Ha, qulluq olsun, boriga baraka endi. Ruchka baliqmikin u? Otganingizda mana uchib ketyapti bu kurchak aylanib qoladi-da, keyin foydasi yo'q otganingizda. Shuning uchun buni yaxshilab qatirish kerak o'rtoqlar. Qatirib, keyin suvda erib tushsa, kurchak yonida turadi. Agar hozir ketyapti, bu xamirdan chiqib ketsa, kurchak o'ralashib qoladi o'rtoqlar. Shuni aytib qo'yay sizlarga. Hozir men tortganimda aylanib qolgan ekan. Shuncha turgani bekor bo'ldi mana. Bismillahirrohmanirrohim. Allohu akbar. Ya Robbim Alloh. Yaxshi joyga tushdi, lekin kurchakka chiqib ketganga o'xshadi yana. Endi Alloh biladi, ish qilib o'ralashib qolgan bo'lmasin. O'ralashib qolsa, shu turgani bekor bo'ladi-da, bilmaysiz. Bekordan vaqt o'tadi. Tavakkaltu alalloh. La havla va la quvvata illa billah. Robbim Alloh, noumid qilmagin. Ya Robbim Alloh. Tashin nari betga tushdi, ko'rdinglar. Juda yaxshi joyga tushdi. Xudo xolasa yaxshi joyga tushdi inshaalloh. Har safar kelganda katta umid bilan kelasiz. 2 soat, 3 soat, 4 soat tortmagandan keyin o'zi absolut sovib qoladi. Juda falsafadan gapirib qo'yay sizlarga. Mana ertaman umid bilan keldik. Tortmayapti, sekin o'zi absolut sovyapti. 1-2 soat bilinmaydi. 3-4 soatdan keyin o'zi absolut sovyadi. Endi hozir ko'ramiz. Jab bo'lmasa boshqa joyga borib ko'ramiz-da endi. Bu sherigim kichkina karaxchami nimadir ushadi. Endi u hisobga ham kirmaydi. Umuman yarim kiloni pastini qo'yib olish kerak deb hisoblayman. Yarim kiloni tepasini olsa bo'laveradi. Endi yarim kiloni pastini qo'yib olmasak, u jalka bo'ladi. Qanchalik ko'p baliqni qo'yib olsak, shunchalik o'zimizga kelajakka yaxshi bo'ladi. Endi ko'pchilik tutanmagandan alam qilib kichigini olib ketadi uyga. Nima qiladi? Tovuqqa beradi, itiga beradi. Endi hammani o'zining ishi, o'zini tutgan balig'i. Bu ham bir gap yo'qda, gap endi. Ana ko'ryapsizlar, suv aylanib ketaveradi. Jarlikka o'xshagan joy. Nariyalarda ham yaxshi joylar bor. Lekin hozir shu ikkita kichkina karas tushadi sherigim. Shu borga. Hozircha hech gap yo'q. Ha? Nechini olyapti-ki?
Yangi joyga keldik. Bilmayman bu yerda nima deb ataladi. O'sha Ulug'nor tumanida Zakan mana ko'ryapsizlar. Endi kelib solib qo'ydik. Ja chuqurmas shu 60-70 bor chuqurligi. Men boshqa joydan topolmadik. Ko'ramiz endi. Tanishtiraman sizlarga atrof bilan. Taqsir sherigim. Yaxshi joyga o'xshayapti endi. Bizga baliqchisi yaxshi joy hisoblanadi. Lekin chavaq nihoyatda ko'p mana. Nihoyatda chavaq juda ko'p. Zakanda nimasi yaxshi? Agar zakan qishda qurimasa, eda baliq bo'ladi. Qishda qurib, yozda suv kelib, bunaqa bo'lsa, u baliq bo'lish qiyin. 5-6 yillab suv qurimaydigan zakanda baliq bo'lish ehtimoli bo'ladi. Mana solib qo'ydik. Endi solish ham noqulayroq. Yaqlarga bir boraylikchi. Mana siz deyamayman, endi natija bo'lsa albatta ko'rsatamiz. Meni qiziqqanlar bo'lsa tanishtirib qo'yay deyapman-da. Qo'limcha ezildi deb hayron bo'lmanglar. Yovvoyi joylar ekan. Suvni bo'yiga yaqinlashish iloji yo'q. Degan to'g'ri solmagan menimcha. Chunki suvga yaqinlashish iloji yo'q. Mana edi, mana yaqinroq ekan. Lekin shu jinday sayazga o'xshayapti. Mana. Mayda suvga yaqinlasa bo'lar ekan mana. Yaxshi, ko'z tegmasin. Boriga baraka. Muntiyag'ichi yo'qmi? So'kasi yo'qmi? Fermer aka mana baxillik qilib yo'l to'sib qo'yibdi. Bu bora-bora baliqchilarga sharoit qiyinlashib ketyapti. Yo'lni to'sgan, o'rab olgan. Bu endi zakan xalqi-ku. Yer seniki bo'lsa bu zakan nima qilasan bekitib? Naraq o'tganimizda zo'r joyda. Endi shu yerda bir harakat qilib ko'ramiz. Allohga tavakkal. Mashina harakat qilib ko'ramiz. Endi naraq yaxshi edi, iloji yo'q endi. Mana taqsir ham mashina harakat qilib ko'ramiz. Mashinalar ham chuqur taqsir. Mashinalar ham chuqur. Bo'laveradi, bor, xudo xolasa. Yana ko'chdik, yangi joyga keldik. Qorajo'gan degan joy, Qorajo'ga degan joy. Yaxshi yerlar, endi suv jinday qoraroq, loyqaroq, lekin odamlar mencha tutyapti shunaqa suvda. Sherigim o'tiribdi mana. Qorajo'gan bir joyda, endi bu Qorajo'ga katta joy. Begam solib qo'ydik, harakat qilyapmiz, ko'ramiz endi. Haris beruvchi Razzoq.